Aka mana shu omonatni olib berasiz, dastlabki pulni berib qolishadi. Okey. Bizda pul olmasdik-ku. Ha, mayli, okey. Xo'p. Okey, sizga ham dastlabki keldim men, okey? Bo'ldi mana. Mana dastlabki. 30 ming berasiz bo'ldi. Aka bu yerda 1 million pul kammi u? Okey. Men tiyinmaganman, lekin sanab ham olmaganman. Men bilmayman, hozir so'rab ko'raychi. Okey. Nech pul bergandingiz? Olib kelsam bular yo bu yo 1 million kamda o'tdilar. Keling gaplashib olaylik. Bormayman aka. Mana pul. Har o'zim kelar ekan mana. Okey, bu yerda 1 million kam chiqyapti. Men sizga 4 million pulni sanab berib o'rgandim. Telefonni sana olmadim do'st. Sana olmagan bo'lsangiz, bu sizning aybingiz. O'zi siz ko'chkamni nimadirga o'rab bersam bo'lar ekan aka. Ko'pchilik aytsa ishonmabman. Nima qilamiz aka? 1 million berasizmi yo Melisga telefon qilamizmi? Akalar, yaxshi ish qilmaysizlar. O'zi 30 ming so'm bo'lgan bo'lsa, 30 ming topaman deb 1 millionga tushyapmanmi? Insof qilinglar, men olmadim. Menga qarashil, boshimni ortma. Yo o'yin qilyapsanmi? Pulni olganmisan, bo'lmang, to'g'ri qilib ber, bo'l. O'zlaring kelishib ollaring. Okey, men sizni bir marta o'sam aldaganmanmi? 2 yildan beri oldi berdi qilsak. Bu odam sizani aldayapti. Pul bergisi ham kelmayapti. Yaxshilikcha tushunmaylar. 102 qiling hozir. Okey. 102 qilmang. Olmagan bo'lsam o'zim beraman. Keling. Olmagandim, lekin noroziman, okey? Olmadim deydi. Barda cho't tayyor 1 million pul turar ekan-da. Tavba.